Birodarlar, 100 millionlagan kishilar sigirlarga sig'inib yuribdi. Xram Krist deb qo'yibdi. Likopga sut quyib qo'yibdi, katta likopga. Qator turib ichishyapti kalamushlar. Bittasi qo'lini tiqib turib tavarri qilyapti. Olib o'sha pista badomini tashlab beryapti, kalamushlar yeyapti. Bu qanaqa aql, birodarlar? Birodar, yakka yagona bo'lgan, o'xshashi bo'lmagan, Al-Hayyul Qayyum bo'lgan Allohga sajda qilayotganingizdan faxrlaning. Chunki bu shunday bir ne'matki, Alloh faqat yaxshi ko'rgan bandalarga beradi bu narsani. Ahmoq emas ular. Borib ehtimol zo'r zamonaviy bir kompyuter jihozini yasar, elektron jihozini. Ehtimol dunyoga tarqatib sotayotgandir, hammani havas qildi, havasini keltirayotgandir. Lekin ishini tugatgandan keyin uyga boradida o'sha moliga yoki boya aytayotgan kalamushiga sig'inadi. Bu qanaqa aql? Birodarlar, 100 millionlagan kishilar sigirlarga sig'inib yuribdi.